Assalomu alaykum, mani gullarim, Dubai House doimiy kuzatuvchilari-yu klientlari. Sizlarga aynan do'mboqqina, ko'hlikkina ayollarimiz uchun большемерка размер da shunaqa bir-biridan chiroyli расцветка larda ko'ylak olib kelib qo'ydik. Siz sevgan Turkiyani Rozgar brendidan. Размер lari 46 dan 50 gacha, cho'nchaklari bor. Fasonni qaranglar. Shunday to'kilib tashlab turadi. Tahorat olish uchun ham har qanday vaziyatda rezinkalari bemalol cho'zilib tepagacha qulaylik sizga tug'diradi. Buni qaranglar, yenglari nima deyapti, buni asal nafis ishlangani. Bu broshlarini yaqinroqdan ko'rsatib qo'ying. Qarang qanaqa. Bu broshlarni o'zi, ya'ni tuymalarni o'zi чего стоит. Buni qaranglar chiroyligini. Рабочий, bemalol ochilib yopiladi. Yoqalar shunaqa стойка. Nafis qilib shunaqa bezak bilan варварашка lar berilgan. Juda ham chiroyli. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mavjud. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va maza qilib kiying.